Xabaringiz bor, Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan ilmiy loyihalarni moliyalashtirishning yangi grant tizimi yo'lga qo'yilgan. Bugungi kunda ilmiy loyihalar uchun mavzular manfaatdor idoralar va muassasalarning takliflari va talablariga asosan shakllantirilmoqda. Bunda loyihaning natijadorligiga, muayyan yakuniy mahsulot olinishiga hamda tijoratlashtirish imkoniyatlariga alohida e'tibor qaratilyapti. Vazirlik hay'atining navbatdagi yig'ilishi tafsilotlari bilan Muqaddam Alimardonova tanishtiradi. Yig'ilish avvalida innovatsion rivojlanish vaziri milliy ilmiy tadqiqotlar va ishlanmalarni moliyalashtirishda hozirgi tanlov tizimi, ya'ni grant tizimidan foydalanishning afzalliklari va uning qay yo'sinda ishlash haqida ma'lumot berdi. E'tiborlisi tanlovga topshirilgan loyihalar, ularni moliyalashtirishga tavsiya etish yoki etmaslik borasida yakuniy qarorni qabul qilish jarayonini Zoom ilovasi orqali nafaqat ommaviy axborot vositalari vakillari, balki barcha qiziquvchilar kuzatish imkoniga ega bo'lishdi. Grant tizimi nafaqat malakali ilmiy ekspertiza orqali istiqbolli loyihalarni saralab olish, balki ilmiy tadqiqot ishlarining sifatini nazorat qilishning samarali vositasidir. Tanlov muhokamalari chog'ida har bir loyiha alohida ko'rilib, hay'at raisi va a'zolarining savollariga loyihani himoya qilayotgan tegishli ilmiy texnik kengash raisi javob berdi. Har bir loyiha alohida ovoz berish yo'li bilan tasdiqlandi yoki rad etildi. Xususan mazkur yig'ilishda Olima ayollar grantlari tashabbuskor amaliy va innovatsion loyihalar tanlovi natijalariga ko'ra 6ta hamda innovatsion rivojlanish vazirligi va Buyuk Britaniya kompaniyasi hamkorligida e'lon qilingan innovatsion loyihalar tanlovi natijalariga ko'ra 2ta loyiha ko'rib chiqildi. Jamoatchilik vakillari, shu jumladan ommaviy axborot vositalari vakillarini internet jurnalistlarini taklif qilish asosida ochiq tarzda o'tkazildi. Ular bevosita kuzatish imkoniyatiga ega bo'ldi. Kun tartibiga qo'yilgan masalalardan bittasi bu o'sha ilmiy faoliyatga davlat dasturlari doirasi o'tkazilgan tanlovlar natijalariga ko'ra tegishli ilmiy texnik kengashlar tomonidan tavsiya etilgan ilmiy loyihalarni ko'rib chiqish masalasi edi. Har birta taqdim qilingan loyihani ilmiy loyiha natijasi qo'lga kiritilgan muhim natijaga ehtiyojning mavjudligi, uni mavjud analogi bilan narx va sifat ustunliklari qanaqaligi, xorijiy analogi bilan qanaqa ustunliklarga egaligi yoki import o'rnini qoplaydimi, kelgusida eksportga yo'naltiriladimi yo'qmi, shu kabi savollar umuman iqtisodiyotda tegishli tarmoqda qanday o'zgarishlarga olib keladi bu loyihani amalga oshirish natijasida degan savollar ochiq qo'yildi. Muhokamadagi savollarga aniq javoblar berilgan loyihalar, ilmiy loyihalar moliyalashtirishga tavsiya etildi. Bugungi kunda loyihalarni amalga oshirish uchun ajratilayotgan mablag'lar, tadqiqotchilarning maoshidan tashqari, ijrochi tashkilotning moddiy texnik bazasini mustahkamlashga ham yetadi. Vazirlik loyihalarning tanlov tamoyili asosida saralab olinishini tashkil etarkan, loyihani qabul qilish, o'rganish va qaror chiqarish zanjirining har bir bosqichi bir-biriga bog'liq bo'lmagan mustaqil jarayonlardan iborat bo'lishini ta'minlab boradi. Ilk bora ochiq tarzda o'tgan muhokamalar va savol-javoblardan so'ng tanlovga taqdim etilgan jami 8ta loyihadan 6tasi moliyalashtirishga tavsiya etildi. Bitta loyiha vazirlik jamoatchilik kengashiga ko'rib chiqish uchun taqdim etishga qaror qilindi. Bitta loyiha tibbiyot fanlari bo'yicha ilmiy texnik kengashlarga qayta ishlash uchun qaytarildi.